Suiting. Xiaotsin, keyin yana biror nimani eslay oldingizmi? Xotiralarimga ko'ra, men o'sha oilani katta farzandi bo'lsam kerak. Gu oilasini. Gu oilasinimi? Bu gaplarimga hech kim ishonmaydi. Meni bu g'ira-shira xotiralarim nimani ham isbotlay olardi. Lekin Gu kompaniyasini tashkil etishdan ko'zlangan maqsad aynan Gu oilasining to'ng'ich vorisini qaytarish uchun bo'lgan. Endi Tsian Yun birovni yetaklab kelib, ular katta akasiga bo'lgan sog'inchini deb aldanib qolishlaridan qo'rqyapsizmi? Ha. Ammo hech qanday dalilim yo'q. Qon qardoshlik va oilaviy rishtalar hech qachon dalil va mantiq so'ramaydi. Xiaotsin, nima qilmoqchi bo'lsangiz ham, qachon bo'lmasin, nimaiki yuz bermasin, doim sizni ortingizda turaman. Sizni qo'llayman. Lekin hech qanday lekin yo'q. Chao xonim va Gu xonim o'ta halol, vijdonli insonlar. Janchindagi barcha xayriya ishlarida ularning hissasi bor. Boz ustiga Gu korporatsiyasida 10 minglab ishchilar bor. Ularni bunda aybi yo'q. to'g'ri. Beayb insonlar sababsiz jabr ko'rmasliklari kerak. Buni ustiga o'z o'tmishim va kimligimga oydinlik kiritishim shart. Gu korporatsiyasi. Oho, bu o'sha meni soxta akam bo'lishiga bir baxiya qolgan xizmatkor-ku. Bu yerda nima qilyapsan? Menga bu ish kerak. Xizmatkor baribir xizmatkorda. Kasalxonada o'zicha adolatparvar, boylarni yomon ko'radigan odam bo'lib ko'rinayotgandi. Endi esa xuddi itdek Gu korporatsiyasiga yopishibdi. Yo'limdan qoch. Ha. O'tmoqchimisan? Mayli. Lekin itlar yo'l so'rashmaydi. Ular o'zini itdek tutadi. Yetar. U seni akang bo'ladimi, yo'qmi? Har qanday insonga nisbatan hurmat saqlashing kerak. Oyi, men Yana shunday qiladigan bo'lsang, Gu korporatsiyasiga qadamingni ham bosma. Nima degadim senga? Men Chao Yuitsin senga bergan va'dam har qanday vaziyatda ham o'z kuchida qoladi. Rais xonim, ko'ngilsizlik yuz berdi. Janob Tsian nomingizdan kengash chaqirib bosh direktorlik lavozimini to'ng'ich vorisga topshirishni e'lon qildi. Nima? Korporatsiyani qo'lga kiritishga shoshilayotgan ekan, albatta bir gap bor. Yuringlar, birga borib ko'ramiz. Sen ham biz bilan yur. oyi, kengash yig'ilishida men ham, opam ham qatnasha olmaymiz-ku. U begonami yo'qmi? Bunisi hali noma'lum. Bu korporatsiyasi Yig'ilishlar 20 yillik xonasi. mashaqqatli yo'lni bosib o'tib, Jianchengdagi eng yirik gigantga aylandi. Bunda sizlarning xizmatingiz beqiyos. Hozir mamlakat bo'ylab kengayishga harakat qilyapmiz-u, to'sqinlikka uchrayapmiz. Buni sababi rais xonimning haddan tashqari rahmdilligi. Kompaniya tashkil etilgan davrlardagi ishchilarni hali ham ushlab turibdi. Ular pul oladi, lekin ish qilmaydi. Ularni bo'shatish kerak va foydasi tegadiganlarga imkoniyat berish kerak. To'g'ri. Tsian janoblarining taklifi o'rinli bo'ldi. Men roziman. Gapingizga qo'shilaman. Men ham roziman. Kompaniya yuksalishini xohlasak, bunday foydasiz yuklardan qutulishimiz kerak. Bundan tashqari, Gu oilasining to'ng'ich vorisi Gu Tsin ham qaytib keldi. Bugundan boshlab u korporatsiyani bosh direktori lavozimini egallaydi. Bunga nima deysizlar? Aslida ham shunday bo'lish kerak edi. Qo'shilamiz. Ha, to'ppa-to'g'ri. Men esa bunga qarshiman.